Bir oydan keyin yoki 2 oydan keyin yo'qolib ketib, keyin paydo bo'ladi. Ha, nima emish? Quloq parda teshilib qolgan deyish. Quloq pardasini yamash, ya'ni eshitishni tiklagandan keyin ba'zi bir bemorlarda quloq parda yana oqib qoladi, yana teshilib qoladi. Xo'sh, shunaqa narsalar bo'lmasligi uchun bemorlar nimalarga ahamiyat berish kerak? Shuni video davomida sizlarga hozir tushuntirib beraman. Eng katta xatolardan biri, operatsiyadan keyin quloqqa hech qanaqa suv tushishi kerak emas. Agar quloqqa suv tushsa, u yana yiringlaydi, quloq oqib qoladi. Eng katta xatolardan biri, ba'zi bir bemorlar toqqa chiqqisi keladi, samolyotga uchgisi keladi. Eng kam muddat 6 oy davomida hech qanaqa toqqa chiqish, samolyotga uchish mumkin emas. Va shu bilan birga turli xil quloqqa naushniklar taqadi. Unaqani ham mumkin emas. Operatsiyadan keyin ba'zi bir bemorlar quloqqa paxta tiqib yuradi. Ha, nima emish desam, paxta tiqsa bemorning qulog'iga infeksiya tushmasmish. Bu aslo xato. Hech qanaqa paxta tiqish kerak emas. Quloq ochiq turishi kerak. Ochiq tursa tezroq bitadi va eshik tezroq tiklanadi. Shuni ham yodda tutish kerak. Operatsiyadan keyin bemorlar dush qabul qilganda quloqqa vazelinli tampon qo'yib, ya'ni yog'li paxta tiqib cho'milish kerak. Bu ham suv kirishini oldini oladi. Viloyatlarda, turli xil tumanda turadigan bemorlarimizga, opalarimiz, singillarimiz operatsiyadan keyin 6 oy davomida tandirga non yopish mumkin emas, og'ir narsa ko'tarish mumkin emas. Shuni ham e'tiborga olish kerak. Shunaqa holatda ham bo'lib turadiki, ba'zi bir bemorlarimiz operatsiyadan keyin 2 oy, 3 oy yo'q bo'lib ketib, keyin kelib quloq pardasi teshilib qoldi, doktor oqib qoldi, yering oqib qoldi deydi. Shunaqa holatda bo'lmasligi uchun yuqorida sanab o'tilganlarga albatta rioya qilish kerak. Siz va yaqinlaringizda qulog'ida muammo bo'lsa, doimo oqsa, eshitish past bo'lsa, shovqin bo'lsa, albatta bizga murojaat qiling. Biz sizga zamonaviy usulda endoskop yordamida quloq pardasini tiklash va eshitishni ko'tarish, shovqinni yo'qotishga albatta yordam beramiz. Inshaalloh.